Qurilish qilayotgan akalarimizni diqqatiga, sizlarga bomba yangiligimiz bor. Xitoyda ishlab chiqarilgan shunaqa hammom uchun mebellarimizni обзор qilgani kelganmiz. Akalar, bu mebelimizda PVC materialidan Xitoyda ishlab chiqarilgan ekan. Xitoy mexanizm, Xitoy доводчик lari, краска lari ham Xitoyda sepilgan ekan. Xullas, shu holatda Xitoydan tayyor bo'lib keladi. Uch xil o'lchamligisi bor ekan и 80 xildan ortiq turlari bor ekan, ko'rishinglar mumkin. Led chiroqlari, parlamaslik uchun spirallari bor ekan, ichini ochganingizda salfetka qo'yadigan joylari bor ekan. Xullas, sifat, akalar. Akalar, Xitoydan birinchi qo'l bo'lganimiz uchun dilerlar bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Yuklarimizni soni cheklanmagan miqdorda, eng arzon narxlarda O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Toshkent shahari ichida доставка miz mutlaqo bepul. Akalar, sizlarga manzilni tushuntirib o'tib ketaman. Bu yoq tomon Food Citydan kelaverish, bu yoq tomon Sergelidan kel. Showroomimiz ham, skladimiz ham shu joyda joylashgan, akalar. To'liq lokatsiyani olish uchun pastda sizlarga telefon nomerlarini qoldiraman. Aloqaga bemalol chiqaveringlar.